Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Avvalgi dasturlarimizda mandarinning kimlarga mumkin emasligi haqida ma'lumotlarni taqdim etgan edik. Ushbu videolavhamizda esa sizlarga mandarinning 8 foydali xususiyatini taqdim etamiz. Demak, 1. Surunkali tonzillit va angina qiynaganida har soatda iliq mandarin sharbatini oz-ozdan to tuzalib ketguncha ichish tavsiya etiladi. 2. Yuqori harorat va shamollashda bir kunda 3-4 marta yarim stakan xona haroratidagi mandarin sharbatini iching. Istasangiz sharbatga ozgina suv qo'shishingiz ham mumkin. 3. Ishtaha qochganda va oshqozon faoliyati buzilganda parhez bilan birgalikda taomlanishdan 30 daqiqa oldin bir kunda 2-3 marta yarimta mandarinni tanovul qiling. 4. Erta tongda och qoringa bir stakan mandarin sharbatini ichish bronxial astma va kuchli bronxitda yordam beradi. 5. Gijjalarga qarshi kurashda dori vositalari bilan birgalikda 3 kun davomida bir kunda 3 marta ovqatlanishdan 30 daqiqa oldin 1 stakan mandarin sharbati iching. Kechqurun esa oshqozondan gijjalarni tushirish uchun ichni yumshatuvchi dorilar qabul qiling. 6. Holsizlanganda va tushkunlikka tushib qolganda bir nechta mandarin po'stini qopqoqli shisha idishga solib, bir kunda bir necha marta to'yib hidlang. Har kuni po'stlarni yangilang. 7. Yo'talda quritilgan yoki yangi ezilgan 2 osh qoshiq mandarin po'stlog'iga 1,5 stakan suv quyib, past olovda 5-7 daqiqa qaynatingda 1 soatga damlab qo'ying. Damlamani iliq holda taomlanishdan 20 daqiqa oldin bir kunda 3-4 marta 2 osh qoshiqdan qabul qiling. 8. Quruq yuzlar uchun mandarinli niqob. Po'stidan tozalangan mandarinni maydalab, to'g'rab 2 osh qoshiq yog'li smetana solib, blenderda aralashtiring. Toza yuz va bo'yinga niqobni 20 daqiqa surtib, so'ng iliq suv bilan yuvib tashlang. Yuzni oziqlantiruvchi ushbu niqobdan haftasiga 2-3 marta foydalanish terini yoshartiradi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron.uz kanali faqat siz uchun.